Assalomu alaykum hammaga. Retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Ustunlari xrustiya, ichlari bilan sochni bo'lib pishadigan gulkorom retseptini ko'rsatib bermoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz. Bir dona gulkoromni baylarini olib tashab, bo'laklarga ajratib olamiz. Albatta shu usulda ham tayyorlab ko'ringlar, ishoninglar juda ham mazali chiqdi. Mana bo'lib olganimizdan keyin kattaroq bo'laklarini yana 2-3ga bo'lib olamiz. 3 marotaba yuvib, yaxshilab tayyorlab olamiz. Qozonga suv qo'yib, tuz, universalni preparovadan savoldim. Manda Maggi firmasining universalni preparovasi. Suv yaxshilab shaqillab qaynaganidan keyin gulkoromlarni sovolamiz. 5-7 minutlarda pishib chiqadi, o'tkizib yubormanglar. Juda ham ezilib pishib ketsa, o'xshamay qoladi. Ozgina vilkada tekshirib ko'rasizlar. Agar pishgan bo'lsa, suvdan olamiz va ozgina sovutib olamiz. Endi bizga shunaqa KFC urvog'i kerak bo'ladi. Men shu firmadan foydalandim. Boshqa firmalar ham bor, bemalol boshqasidan foydalansanglar ham bo'ladi. Endi idishimizga 10 KFC urvog'i va alohida idishga 4 dona tuxumni chaqib olamiz. 4 dona tuxumga ozgina tuz solib, yaxshilab vilkada atalab olamiz. Endi ozgina sovigan gulkoromni birinchi unga keyin tuxumli massamizga va oxiri kepsi urvog'iga botirib olamiz. Mana ko'rsataman, shunaqa qilib tayyorlab olamiz. Endi tovamizga yog' qo'yib, yog' ozgina ko'proq solasizlar. Yog' qizganidan keyin o'rta olovda gulkoromlarni solib, barcha joylarini aylantirib, qizartirib qovurib olamiz. Juda ham mazali bo'ladi, albatta tayyorlab ko'ringlar. Yana buni mazali bo'lish siri suvida, suv qaynatayotganingizda tuzi me'yorda bo'lishi kerak va ziravorli sosinglar, gulkoromingizni ishoninglar juda ham mazali bo'lib tayyor bo'ladi. Qizarib pishgan gulkoromlarni qog'oz salfetkaga sovolamiz, ozgina yog'i shimdirib, keyin dasturxonga tortishingiz mumkin. Sizlarga ham tavsiya qilaman, albatta tayyorlab ko'ringlar. Retsept yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariy yozishdan chiqazmanglar. Kanalga yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Keyingi bundan ham ajoyib retseptlarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.